Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli muxlislari. Tomoqqa qiltanoq tiqilsin. Tomoqqa qiltanoq tiqilmasligi uchun avvalo suyakli, qiltanoqli taomlar iste'mol qilayotganda og'izdagi luqmani sekinlik bilan mayda chaynash. G'ayritabiiy narsalar yo'qligiga ishonch hosil qilgandan so'nggina yutish kerak. Bolalarga berayotganda ayniqsa ehtiyot bo'lish lozim. Mahsulotlarda qiltanoqlar yo'qligini tekshirib, uni bolaga yedirish mumkin. Kichkina qiltanoq tomoqqa qadalib qolsa bilinmaydi va sizga noqulaylik tug'dirmaydi. Ammo bu holat turlicha kechishi mumkin. Agar siz yirikroq suyak, tovuq, baliq suyaklarini yutib yuborgan bo'lsangiz, uni mustaqil olib tashlab bo'lmaydi. Bu hayotga xavf soluvchi holatlardan biri. Tasavvur qiling, siz oyna bo'lagini yoki tig'ni yutib yubordingiz. Qirrali tovuq yoki baliq suyagi ham qizil o'ngachni xuddi shu buyumlar singari kesib yuborishi mumkin. Ayniqsa bolalar tomog'iga tiqilib qolgan buyumni uy sharoitida olib tashlashga harakat qilmang. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.